Endi men ham qo'ng'iroq qilsam singlimga. Singlim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, Yaxshi. aka, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Senga bitta gap aytmoqchi edim, singlim. Men seni juda ham yaxshi ko'raman, singlim. Shu kungacha ozmi, ko'pmi, qanaqa yutuqlarga erishgan bo'lsam, hammasida sani xizmating bor, singlim. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Men sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Yig'lama, singlim. Donni bosib o'tsa bo'lar singil uchun. Jonni fido etsa bo'lar singil uchun. Ota uyda ulg'ayish bor, qaytish yo'qdir. Singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Yumshoq ko'ngil, sira ta'na bilmaydigan, boshingizga kulfat kelsa kulmaydigan, bu dunyodan o'tar bo'lsak yig'laydigan singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Yangi uyda toshdek bo'lib qotmaguncha, borgan joyda toshdek bo'lib.